Bismillahirrahmanirrahim. Tauhid kitabından 52. bab. Babu kavlillahi teala ve lillahi'l esmaul husna fed'uhu biha ve zerul lezine yulhiduna fi esmai. Allah'ın esmaul husnaları var. Yani Allah'ın güzel isimleri var. Allah'a dua kıyanda şu isimler bilen dua kılıyorlar. Ve Allah'ın isimleri de küfür kiltirediyenler de kuyuyorlar ulardı. Zaru yani utrukuhum diye. Ulaka Allah'ın isimlerde küfür kiltirediyenler de taşlap kuyuyorlar. Yani bu babtan kurum durup ki asma sıfattaki tavhid hakkı da bu bab. Ve asma sıfattaki ilhat yani küfür hakkı da. Yani bazı Allah'ın isimlerine ikrar bulup, bazı ikrar bulmasın. Bazı sıfatlarına ikrar bulup, bazı ikrar bulmasın. Ve hakkı yani. Yani Allah'ın güzel isimleri var diye de düşünürlük. Fadu'uhu biha. O bilen dua kılıyorlar Allah'a diye. Ne demek yani? O şey isimler bilen vasile kılıyorlar diye. Ve abtagu ileyhil vasilete. Ayette ki yani Allah'a vasile istedip dua kılıyorlar diye. Yani hani vasile kılarsız ise ortaya koyup kılarsız o şey ismini. Mesela rızk soramaksız. Ya razzak urduk ne diyorsunuz? Allah'ın razzak ismini ortaya koyarsız da ey razzak min rızk ver diyorsunuz. Mesela mağfiret soramaksız. Ya gaffar, yığfirli deyisiz. Mağfiret kıdıyisiz. Yani şu, ad'uuhu biha yani. Allah'ın isimleri bilen Allah'a dua kılış. Ve Allah'ın isimleri de küfür kiltire yani. Yulhidun yani. Lahat aslı da mail yani. Bir tam onge bürülüp getiş yani. Şunun için de kabirdeki lahat da lahat değil dedi ki o. Kabirde lahat kevlen adı o. Ne dedi yani? Bir çikkesige karatıp, bürüp, çukur kazış yani de. İlhat ani şundan alingan. Allah'ın isimleri yoki sifatlarini bir tomonga qaratib burish degani. Yani bu tavil bilan bo'ladi gohida. Gohida esa tahrif buzish, gohida inkor ochchasiga. Ana shu Allohning isimlarida ilhat qilish deyiladi. Ya'ni buzish degani uni. Burishlik degani. Buni kufr ma'nolariga burishlik. O'shanaqangi insonlarni qo'yinglar ularni deyapti. Vazar o'tirku. Ya'ni nima degani qo'yinglar ularni degani. Ya'ni ularni ishni Allohga qo'yinglar, Alloh o'zi jazosini beradi ularni degani. Allah'ın isimlerini buzaydıken insanlardı. Onlar ki raddiye kımeyle diyordukken yok bir de. Kuyuylar onlar dedi yani. Cezasını Allah'a kuyuylar dedi yani. Yani Allah'ın ismi de buzun şeyhleri dedi. Mesela etti ki müşrikler Allah'ın isimlerinden Allah lafzından Lot deyip uzlarına alahalara isim koyu alıştı. Buz üçtü mü? Allah dediğime gelenti bu alıştı. Lot degen isim gelentirişti de onu alahalara namla koyuştu. Allah da Al-Mannan ismini ne demedi? Al-Manat devolishdi. Buni ham alohalarni muannas qilib nomlab qo'yishyapti qisqasi. Allohning aziz ismini muannas qilib, ya'ni ayol sig'asida qilib o'zlarini ayol alohalarini Uzzoni shunaqa deb nomlab olishdi. Allohning aziz ismidan olib Uzzo deb olishdi. Va hokazo yani. Shunga o'xshagan Allohning ismlaridagi ilhod deyiladi u yani. Arada rahimahulloh taala bi hadhihi at-tarjima ar-radda ala man yatawassalu bi zawati al-amwat وأن المشروع هو التوسل بالأسماء والصفات والعمل الصالح. والإبراهيم رحمه الله بترجمة ده رادق ليبت. أوليلر ذاته ده واسيل خليه دي قالر كرد يا خماس بليبت. دي بيك منا الله اسم بلن دعاء خليه لدي جندن دليل شخبت كي بو أوليك بلنم تريك بلنم واسيل خو ميد الله تعالى. الله ته وزن بر صفات لره واشم يوشي كن نسل بلن واسيل خن ليبت منا. أوليلر ده ذات بلن واسيل خليه لدي رد يا خليه. Şeriatta bari ne dese, Allah'ın ismi sıfatları bile vasile kılış ve salih ameller bile vasile kılış. Yani şu şeriatta bari. Yani şunu ortaya koyup soruyemiz. Allah'ın ismi sıfatlarını ve salih ameller. Ve an Ebi Hureyre'te radiyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. İnne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen men ahsaha dekhalel cenne ve huve vitrun yuhibbul vitra ahracahu fis sahihayni min hadisi Süfyan. Abu Hurayra radıyallahu anh'dan ki rivayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Allah'ın 99 ismi var. Kim ularını hesap kitap kılıp yodlasa cennetke kirar ettiler. Ve Allah vitirdir. Yani yalgızdır. Ve vitirini yakşikur adı. Yani 90'ını. Çünkü işte kub ameller şeriyette mesela 3'te, 7'te diyor yani. 90'lik yani. Vitirlik üçün de yani. İmam Buhari İmam Müslim'de çıkarılgan hadis. Süfyan hadisten kiyen. Hop, endi bu nima degani? Ahsoha degani. Ahsoha deganda maqsad uni hisob kitobini qilib yodlasa degani. Yani qanday yodlasa? Birinchidan lafzlarni yodlab chiqasizda, ikkinchidan boshqa hadislarda kelgan man hafizoha degan. Kim shularni hifz qilsa, hifz qilsa degandan maqsad
hayotida hifz qilsa, hayotida tatbiq qilsa degan. Masalan, Alloh taoloni Sami degan ismini yodlaysizda, Alloh eshitib turibdi deb keyin hamma sen gapiravermaysiz. Ana shu yodlash deyiladi. Ya'ni Allohni yodda tutasiz degani, ismi nima emas faqat, o'sha sifatini. Basir degan ismini yodlaysizda, masalan, Alloh ko'p turibdi hamma narsani deysiz. Va o'shani yodda tutasiz. Aynan Basir degan ismini yodlab olganingiz emas bu. O'shani yodda tutib, shunga muvofiq amal qilasiz. Ana shu ihso degani. Kim ana shunaqa qilib Allohni 99 ta ismini yodlab chiqsa, jannatga kiradilar. Chunki jannatga kirish tabiiy deb hamma narsa amal qiladi odam keyin. Hozir men ikkita misol aytdim-ku, Sami'un Basir degan ismini o'zi yodlab shuni amal qilsangiz, o'zi bo'ldi. Nima qoladi sizdan endi? Hamma narsani qilasiz. Alloh eshitib turibdi deb hech qachon yomon gapirmaysiz, g'ibat qilmaysiz, birovga gap tashlamaysiz, hech qachon so'kinmaysiz, haqorat qilmaysiz birovni, Alloh eshitib turibdi deb. Alloh ko'rib turibdi degan gapni bilsangiz, tamom, endi Alloh ko'rib turibdi deb nimani buyursa qilasiz, nimadan qaytarsa tiyilasiz. Bo'ldi, shu ikkita ismni o'zi ham aytib kelyapmiz unda. Shuning uchun bu yerda maqsad buni masalan quruq nomini yodlab chiqish emas. Quruq nomi mana qog'ozga ham yozilgan turibdi endi. Qog'oz ham jannatga kirib ketmaydi-ku. Va akhrajahu at-Tirmiziy fi jami'ihi anil juzjani. Imom Tirmiziy ham o'zlarini Sunan jomilarida keltirgan buni Sofan ibn Solihdan an Valid ibn Muslim an Shu'ayb ibn Bisan mithlihi va zada ba'da qawlihi yuhibbul witra dedi yuqorida Buxoriy va Muslim rivoyatida. Shundan keyin qo'shimchasi bor Tirmiziyda. Haligi 99 ismni sanab chiqqan. 99 ta ismni sanab chiqqan mana. Huvallohu allazi la ilaha illahu الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواحد الأحد الماجد الفرد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول والآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور انا شو توصل تخصيص انه هالسنة بشخط بنا عند بو روايات لكن زيف انا بو هل توصل تخصيص انه سنة بشخط قسم بارو يقال ديك امام بخاري امام مسلم كيان قسم صحيح يعني الله توصل تخصيص انه بار لكن mana shu 99 ismini sanab chiqqan rivoyat zaif. 99 ismini sanab chiqqan, ya'ni Rasululloh so'zi emas bu. Buni hadisni davomiga shunchaki qo'shib qo'yishgan robiylar. Ana shu o'ladi 99 ismi deb. Rasululloh aytib chiqmaganmi 99 ismini? Shuning uchun hammasi bularda tavqifiy emas, ba'zilarda ixtilof ham bor. Alloh ismimi, ismi emas bu. Degan masalalar bor bu yerda ya'ni. Thumma qala at-Tirmiziy ولا نعرف في كثير من الروايات ذكر الاسماء الا في هذا الحديث بس كوب روايتlarda Allohning bunaqa ismini zikr qilib chiqqanini bilmaymiz mana shu hadisdan boshqasida deyapti. Imom Termiziy ham bu hadisni demak g'arib deyapti mana. Hadis g'arib demak. Hadis zaif asli ya'ni. Har qanday 99 ismini sanab chiqqan hadislar zaif. Pastda Ibn Hazm rahimahulloh muhalla kitobida keltirganman. Har qanday Allohning 99 ismini sanab chiqqan hadislar zaif. Xo'p, qaydan bilamiz uni 99 ismini desa, o'qib o'rganib Qur'on sunnatdan, shundan biz hisob kitob qilib ularni yig'amiz ya'ni. Xo'p, wallazi 'inda ba'd al-huffaz anna sa'd al-asma fi hadha al-hadis mudraj ana. Ba'zi hadis hofizlari, hadis ulamolarida shunaqa deyilgan, bu hadislarni sanab chiqqanligi hozir mudraj, hadis ismlari sanab chiqqanligi. Mudraj nima degani? Raviylar tomonidan qo'shilgan. Bu hadis Rasululloh so'zida sanab chiqilmagan bu ismlar. Sard degani ana shu sanab chiqish deganda hada ma zakarahu al-Imad ibn Kasir fi tafsiri. Ibn Kasir tafsirida shuni keltirgan mana. So'ngra aytgan li'lam bil qo'yinglar degan mana. Ismlar cheklanmagan bu 99 taga. Allohning 99 donagina bor ismi boshqasi yo'q degan emas. Cheklanmagan. Dalil bunga Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis bor Yazid ibn Harundan, Fuzayl ibn Marzuqdan, Abu Salama al-Juhanidan
Qasim ibn Abdurrahman otasidan Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat qiladi. Abdulloh ibn Mas'ud aytadilar, Rasul sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ma asaba ahadan qat hammun va la hazan." Qaysiki bandaga agar bir g'am, qayg'u yetsa, hammun va la hazan. Biz doim aytamiz, ham bilan hazanning farqi nimada? Ham kelajakdan g'am qilish. Ham nima degani? Kelajakdan g'am qilasiz-u, ertaga nima qilaman, endi nima qilaman, qanday qilaman, ana shu g'am deyinglar. Hazan nimaga bo'ladi? O'tmishga bo'ladi. O'tmishingizdan xafa bo'lasiz, o'tmishingizni o'ylab siqilasiz. Qaysiki bandaga shu ikki narsani bir yetsa, o'tmishini o'ylab siqilyaptimi, endi nima bo'lar ekan deb, kelajagini o'ylab siqilyaptimi, endi nima bo'lar ekan deb. Shunda agar mana bu duoni aytsa, Allohumma inni abduk, Allohumma men seni bandayman deydi. Va ibn abdik, bandayni bolasiman. Va ibn amatik, va cho'ringni bolasiman. Ya'ni Alloh yaratgan ayol amat deb nomlanyapti-da endi buni shunchaki. Nasiyati biyadik, peshonam seni qo'lingda. Ma'zin fiyya hukmuk, hukming menda ijro bo'luvchidir. Ya'ni sen nima desang bo'ladi. Adlun fiyya qazo'uk, seni qazoying menga adolatdir desa. As'aluka bi kulli ismin huwa lak, o'zing uchun bo'lgan barcha ismlar bilan sendan so'rayman. Samayta bihi nafsak, o'zingni nafsingni nomlagan ismlaring bilan sendan so'rayman desa. Yoki kitobingda tushirgan ismlar bilan sendan so'rayman desa. Yoki sen xalqingdan birovga o'rgatgan ismlar bilan sendan so'rayman desa. Yoki g'ayb ilmida o'z huzuringda asrab qo'ygan ilmlar bilan sendan so'rayman desa. Mana shu joy hozir bu yerda. G'ayb huzurida asrab qo'ygan deyapti. Mana shundan ba'zi ulamolar olganki, demak 99 ta ismdan ham ko'p ismlar bor, Alloh uni o'z huzurida asrab qo'ygan. Hech kim bilmaydi uni. Qur'onul Azimni qalbimning bahori qilgin. Ko'ksimni nuri qilgin. Mahzunligimni ketqizuvchi qilgin. Va g'am qayg'uyimni ochuvchi qilgin desa. Albatta Alloh g'am qayg'usini ketqizadi va uni o'rniga shodlik qilib almashtirib beradi deganlar. Yuqoridagi duoni qilsa. Endi qarang, Qur'oni Karimni shu qalbimni bahori, ko'ksimni nuri, mahzunligimni ketkizuvchi qilgin desa, g'amimni artuvchi qilgin desa, deyapti. Endi qarang, Qur'on demak ketqizadi shuni haqiqatdan ham masalan. Qanday ketqizadi? Uni shunchaki tilovat qilishgina emas. Qur'onda masalan siz o'qiganingizda bir tarixdagi qissalar keladi. Sizdan battar shu qayg'u g'amga tushgan odamlar, keyin Alloh ularni g'amini artganligi, ana shunaqa narsalarda odam keyin bir tasalli topadi endi. Payg'ambarlarga yetgan musibatlar, o'shalarda keyin payg'ambarlarga nusrat kelgani, o'shalar insonga keyin tasalli beradi-da ya'ni. Ana shuni o'rniga Alloh keyin unga shodlik beradi deyapti. Hozir biz mavzuimizga tegishli nuqta bu yerdan nima? Haliga ismlarni mana Alloh o'z huzurida asrab qo'yganlari ham bo'lar ekan mana degan joyi. Shunda aytilgan ekan, ya Rasululloh, o'rganib olsak bo'lmaydi bunda shu ismlarni. Ya'ni bu duoni ismlarni emas. Yuqoridagi g'amni artuvchi duo ekan-ku bu. Shuni o'rganib olaylikmi deganda Rasululloh ham o'rganinglar deganlar. Yanbag'i liman sami'aha an yata'allamaha. Kim shuni eshitsa o'rganishi lozim bo'ladi deganlar. Bu hadisda Abu Hatim ibn Hibbon sahihida rivoyat qilgan. Lekin hadis mashhurligiga qaramasdan hadis zaif ya'ni. Baribir ulamolar shu hadisni ko'p keltirishgan. Mana bu Alloh taoloning 99 tadan ham ko'p ismi borligiga boshqa dalillar ham bor chunki. Hozir bu hadisdagi hadis zaif bo'lgani bilan. Masalan, dalillardan biri haligi shafoat hadisida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar-ku, arsh tagiga borib men sajda qilaman, keyin menga Alloh hech bildirmagan hamdu sanolarni menga o'rgatadi degan. Qiyomatda. Keyin shunda Allohga hech hozir ham bilmayman deganlar asosan. Hadisda keltirilyapti buni. La uhsinuhul an deganlar. Hozir ham bilmayman. Qiyomatda Alloh o'rgatadi, arsh tagiga borib sajda qilib, o'sha ismlarda, duolarda, maqtovlarda qilib Allohga duo qilaman, keyin Alloh menga shafoatga izn beradi deganlar. Mana bu Imom Buxoriyda, Imom Muslimda keyin hadis. O'sha hadisdan olinganki, demak mana Allohni maqtalinadigan ba'zi ism sifatlari bor, baribir hech kim bilmaydi ularni. Hamma ham bilavermaydi ya'ni. Xo'p, va qala Qatada fi qawlihi ta'ala va zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi qala yushrikun. Demak, Allohning ismlarida ilhod qilish nima degani? Qatada nima deb ta'sir qildi? Shirk keltirish deyapdi. Allohning ismlarida shirk keltirish. Va qala ibn Abi Talhata an ibn Abbas al-ilhad at-takzib. Alloh ismlarini yolg'onga chiqarish. Masalan, Makka mushriklari Alloh Rahman ismini yo'q dedi. La nadri manir Rahman deyishgan. Biz bilmaymiz u Rahman kimligini. Deyishgan. Ana shu takzib degani.
Peki tavil ham shunga borib taqaladi aslida. Tavil ham. Masalan, tavil qiladida inson gohida Alloh taolaning sifatlarini oxir oqibat uchun yo'q deydi-yu. Shunga borib taqaladi. Ana shu ham ilhad degan. Buni burish bir tomonga. Qala qultu va shirku takzibu minal mushrikin limanzalahu Allohu fi kitobi. Demak, shirk nima? Mushriklar Alloh kitobida nozil qilganini yolg'on deyishligi. Va Rasul sollallohu alayhi vasallamning risolatida kelgan narsalar yolg'on deyishlik. Mana Qurayshda va boshqalarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ashoblari bilan shunaqa sodir bo'ldi. Ana ummat mushriklarida ham shunaqa sodir bo'ldi. Ular muhkam oyatlarni olishmaydi. Shirk haromligi, shirkdan qaytarilganlik haqidagi muhkam oyatlarni olishmaydi-da, balki ana shu rost so'zlarni yolg'onga chiqarishadi va Allohga yolg'on to'qishga suyanib olishadi. Va Allohning kitobi va Rasul sollallohu alayhi vasallamga yolg'on to'qishadi. Ilhad asl arablar kalomida maqsaddan burilish degani ekan. Biz aytdik-ku yuqorida. Ilhod nima degani? Maqsaddan burilish va bir tomonga moyil bo'lib ketish degani. Ibn Qayyim rahimahulloh mana aytganlar, ilhodning haqiqati shuki, bu unda moyil bo'lib ketish bo'ladi bir tomonga. Shirk bilan yoki inkor bilan, ta'vil bilan moyil bo'lib ketadi. Ta'til, ya'ni Alloh sifatlarini bekor qilish bilan. Asma'ur robbi ta'ala kulluha asma'un va awsafun dallat ala kamalihi jalla va ala. Alloh ismi sifatlari hammasi komilligiga dalolat qiladi. Biz bu ma'nolarni vositada to'liq o'qidik. Arsini va jamoani hammasining yo'li uchun, avvalgi va oxirgilarining yo'li shuki deyapti, Allohga sifatlarni isbot qilinadi, Alloh o'zini sifatlaganday qilib. Va Rasul sollallohu alayhi vasallam Allohni sifatlaganday qilib, Allohning jaloyati azamatiga loyiq suratda isbot qilamiz sizlarga. Buni misol keltirmasdan isbot qilamiz, inkor qilmasdan poklaymiz Alloh taoloni. Bu mavzularda ham biz batafsil gapirgandik vositada. Kama qala ta'ala mana laysa kamitlihi shay'un va huwa as-sami'ul basir. Allohning mislida kasi yo'q, eshituvchi, ko'ruvchi zot dedi. Hoy, yana aytamizki, biz sifatlarida gapirsak Alloh taoloni zotida gapirgandek qilib, shundan qismidan gapiramiz dedik. Ya'ni bu ham nima degani? Ana shu bitta qoida bu bizda. Asma sifat tavhididir. Allohning sifatlarida gapirish zotida gapirishlikning bir bo'limi. Ya'ni Allohning zotida gapirganda hech narsaga kirishmaymizmi ta'bir qilib? Sifatlarda ham xuddi shunaqa degan. Yuhtaza hazvahu. Bu hammasi aslida shu haligi Ibn Taymiya rahimahulloh so'zlaridan olinganda, o'sha o'rinda yurilyapti ya'ni. Fa kama annahu yajibu al-ilmu bi anna lillahi zatan haqiqiyya haqiqa la tushbihu shay'an min zawati al-makhluqin falahu sifatun haqiqa la tushbihu shay'an min sifati al-makhluqin. Allohning zoti bor deb bilamiz. Haqiqiy zoti bor. Hech makhluqlarning zotiga o'xshamaydimi? Tamom, makhluqlar sifatlarida ham sifatlari o'xshamaydi deymiz. Kim ana shu Alloh sifatlaganlardan birini Allohni boshqaga o'xshatsa yoki Rasulini boshqaga o'xshatsa yoki ta'vil qilsa boshqa zohiridan xilofiga, bu jahmiy bo'ladi deb. Mu'minlar yo'ldan boshqasiga ergashgan bo'ladi. Alloma Ibn Qayyim rahimahulloh buyuk foydani aytgan. Ana foydani keltiradi. Ma yajri sifatan aw khabaron ala robbi ta'ala aqsamun. Alloh taologa sifat bo'lib xabar bo'lib keladigan narsalar bir necha qismlarga bo'linadi. Birinchisi Allohni zotini o'ziga tegishli narsalar. Masalan, Allohning zoti deymiz. Buni hech kim inkor qilmaydi, bu tushunarli. Yoki Allohning mavjudligi deymiz. Buni hech kim inkor qilmaydi. Ikkinchisi ma'naviy sifatlarga tegishli narsalar bor Alloh taoloning. Masalan, ilm, bilishligi, qodirligi, eshitishligi, ko'rishligi. Uchinchisi Allohning fe'llariga qaytadigan tegishli narsalar bor. Yaratishligi, rizq berishligi masalan. To'rinchisi shunchaki Allohni poklash uchun ishlatiladigan sifatlari bor. U albatta haligi nafiy sifatlar o'zichiga subutni oladi. Biz uni ham aytgandik. Ya'ni Alloh masalan farzandi yo'q desangiz, uni ortidan kelib chiqadi Alloh komil degan narsa, sobitlik. Itla kamala fil adamil mahs shunchaki yo'q narsada o'zi komillik o'zi ham yo'q. Masalan Allohni Quddus desak, Assalom desak uni ortidan Alloh taologa shu poklik kelib chiqadi. Yani. Beshinchisi ko'pchilik zikr qilmaydi. Bu darsada deyapti. Va huval ismu dal ala jumlati awsafin adida. Allohning ba'zi ismlari bo'lar ekan, bir necha ismlarga dalolat qiladi. Muayyan sifatga xoslanmaydi. Allohning ba'zi ismlari bor ekan, ya'ni bir necha sifatga dalolat qiladi. Balki bir necha ma'nolarga dalolat qiladi. Masalan, al-majid degani bu muayyan sifat emas, qanaqangi buyuklik bo'lsa shuncha kirib ketadi. Al-azim degani ham xuddi shunday. As-samad degani ham. Behojat degani ham. Majid nima degani desa, xilma-xil sifatlar bilan sifatlangan, har qanday kamolot sifatlari bilan. Ana shu lafz o'zi dalolat qiladiki, shu hamma komillikni Allohga nisbat berilishiga. Rahmat keng, rahmat ko'p, ziyoda degan ma'noda qo'ying. Istamjadal marhu val g'afar deyiladi.
Ve amceden naqadi ila alfaha yani şu kub cemlede degen manonu beradi. Yani tuya o'zining yemishini kub cemlede degen manonu beradi. Yani amceden naqadi alfaha desa. Shundan olingan mana zul arshil majid degan. Arshni sifatida keltiryapti. Sifatun lil arsh li si'atihi va azamatihi va sharafihi. Hozirki arsh sifati emas bu. Majid Allohning sifati bu hozir. Majid kimni sifati bu yerda? Allohning sifati. Zul arshil majidi bo'lish kerak edi agar u arsh sifati bo'lganda. Xo'p, va ta'ammal kayfa ja'a hadha al-ism muqtarinan bi talabi as-salati min Allohi ala rasulihi. Kama 'allamana sallallohu alayhi vasallam li'annahu fi maqami talabil mazid va ta'arruz li si'ati al-ata'i va kasratihi va davomihi. Xo'p, ta'ammul qiling deyapti. Mana shu ismni Alloh tomonidan rasuliga salovat aytishlikka qo'shib keltirildi. Rasul sallallohu alayhi vasallam bizga mana shuni o'rgatdilar. Ziyoda bir talab qilsak Alloh taolodan, Allohning ko'proq ne'matiga biz duchor bo'lmoqchi bo'lsak, doimiy ko'p ne'matiga duchor bo'lmoqchi bo'lsak, shuni qo'shib zikr qilishlikda keltiryapti. Ya'ni majid sifatini-da, ya'ni. Fa ata fi hadal matlub bi ismin yaqtazihi kama taqul ighfirli warhamni. Masalan, ighfirli warhamni deysiz, agar mag'firat va rahmat tilayotgan bo'lsangiz. Yuqoridagi gap tushuntiryapti. Ya'ni nimani so'rasangiz, Alloh taoloning o'sha ismini qo'shib so'raysiz, deyapti, ya'ni. Ana shu Allohning ism sifatlari bilan vasila qilishga qaytadi, deyapti. Eng yaqin vasila va eng suyuklik vasiladir, deyapti. Shundan hadisda keladi Musnadda va Termiziyda. Alizu biya zal jalali val ikrom degan. Buni Musnadda o'qiyadingiz. Alizu degani Allohga yolvoringlar. Ya zal jalali val ikrom deb yolvoringlar. Duoni mustajob qilinishligini eng katta sabablardan biri. Ya'ni buyuklik va karam egasisan deb Allohga yolvorishlik, ya'ni. Shunda kelaman. Allohumma inni as'aluka bi annalakal hamd. Mana bu yerda ham hozir Allohga vasila qilinyapti hamd bilan mana. Allohim senga hamd bo'lsin deb sendan so'rayman. La ilaha illa antal mannan al badi'u as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikrom deb yubordim. Demak, Allohni so'rayapti, Allohga vasila qilyapti hamd bilan. Undan o'zga iloh yo'qligi bilan, mannon ekanligi bilan va Allohning ism sifatlari bilan vasila qilyapti. فما احق ذلك بالاجابه واعظمه موقعا عند المسؤول demak ijobatga qanchalik haqli va so'ralgan odamda qanchalik o'rnashuvchi bo'ladi ana shu agar ya'ni Allohning ism sifatini topib so'rayotgan mavzuingizda duo qila olsangiz ana shu qanchalik ijobatga mana yaqin bo'ladi deyapti hada babun azim min abobi tawhid ana shu tawhid boblaridan deyapti as-sadis 6-chisi sifatun tahsulu min iqtironi ahad al-ismayn wal wasfayn bil akhar. Gohida bir sifatlari bo'ladi Allohni ikki ismi ikki sifati boshqasiga bog'lanishligidan kelib chiqadi. Ya'ni juft ism sifatlar bo'ladi. Bu mufraddan da ziyoda ma'no beradi. Shuning uchun ikkita ismi bir-biriga qo'shiladi. Masalan, al-ghaniyul hamid deyiladi. Gohida Alloh taolon. Ya'ni al-ghani o'zi bir ism, al-hamid ikkasi bir-biriga qo'shiladi. Bu nima degan ma'no bildiradi? Ya'ni boy boyligida birovga muhtoj emas, hamdga sazovor boy. Keyin yoki al-g'afurul qodir deyiladi, ikkita ism bir-biriga qo'shib. Kechirimlik, lekin kechirimlik deganligidan maqsad u ojiz degani emas, qodir agar azoblayman desa. Ana shunaqa ikkita qo'shma ismlar bo'ladi gohida deyapti. Al-Hamidul Majid degan. Hakaza ammatu sifat al-muqtarina. Wal asma al-muzawija fil Qur'an. فإن الغنية صفة كمال والحمد كذلك واجتماع الغنى مع الحمد كمال آخر يعني هم بويلك هم حمد جملنسا يعني ده كملك بالنار فله كمال من غنائه وثناء من حمده وثناء من اجتماعهما وكذلك الغفور القدير والحميد المجيد العزيز الحكيم فتأمله فإنه من أشرف المعارف أنا شو تعذب برقلين إن كتا معرفة لردن بودير مثلا عزيز دسا يعني كش قوات لك ديها مانوش خالدة keyin gohida endi ba'zilar buni zo'ravonlikka bir yuvib yuborishi mumkin-da. Yo'q. Qanaqangi aziz? Hikmat bilan bo'lgan aziz, hakim deydilar. Mana pastda bu yerda birinchi raqam ostida Allohning ismlari bilan vasila qilishlikda ko'p turlarini keltirib chiqqan. Payg'ambarlar masalan qanaqa vasila qiladi, farishtalar qanaqa vasila qiladi, ahli iymon qanaqa vasila qiladi. Yani buni o'qib chiqilish kerak agar imkon kimda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni Alloh taologa ya'ni vasila qilishlikda uslublarini o'rgatgan bu yerda, ya'ni. خب فيه مسائل الأولى إثبات الأسماء الثانية كونها حسنى إن الله نحمى اسم دميك دمى بولاد حسنى بولاد حسنى نما ديانا جزل ديانا الثالثة الأمر بدعائه بها
Ana şu Allah'ın isimlerini ortaya koyup dua kılınlar. Rabi'a terkü men arada minel cahilinel mulhidin. Cahil Allah'ın isimlerini buzuvçilerdi, Allah'ın isimlerine karşı çıkıvçilerdi, terk kılınlardı. Al-Khamise tefsiru ilhadi fiha, as-sadise va'idu men alhada. Ana bir de yine o şey vasilenin türleri hakkında gapirgenek. Ama maruf bu narsa, biz bunu akidemizde kub gapirgenimiz olduğunda vasile üç narsa bilen yine caiz buladı. Birincisi o şey Allah'ın isim sıfatlarını ortaya koyup suyraş. Şunu kiltirgen yukarıda. İzahda Şeyh Mustafa da. İkincisi Allah Teala ki salih ameller bile vasile kılış. Hala ki gorge bir kim koyken üç kişinin kıssası ve hakkı zorla kiltirgen bir de. Ve ayetler şu mevzuda. Üçüncüsü salihlerde ve zayıflerde duasını alıp Allah'a vasile kılış. Hal tunsarun ve turzakun illa bi du'afaykum diganlar Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Sizler rızıklarınız, nusretleriniz zayıflar sabit kiler. Mesela zayıf ki yaxşılık kılıp, zayıf ki hakkıdan dua talep kılıp zayıftan. Bu an işte kadar suretlerde yani vasile kılış. Yani şu üç kıl vasile var yani. Ana Rasul sallallahu aleyhi ve sellem'in sözler var. İbğuni du'afaykum diganlar. Menge zayıflar topiler diganlar. Hozirgi kunda hali doim aytamiz odamlarda shunaqa hali bu tavhiddagi nuqsondan kelib chiqadi. Hali bir 10 ta yonimda bir baquvat odam bo'lganda edi, ko'p ishlar qilib yubordim deydi masalan. Yoki bir 10 ta bir badavlat odam bo'lganda edi, yonimda buzuv ishlar qilib yubordim deydi-yu. U gap hech qachon payg'ambarlarni siyratda emas. Hiroqil nima degan? Abu Sufyonga qarab, "Adu'afa un-nas yattabi'unahu am aqwiya'uhum" degan. Qanaqa odamlar ergashadi u payg'ambarga degan. Zaiflarmi, quvvatlilarmi degan. "Adu'afa'uhum" deganda ummatba'ul anbiya degan. Ana shunaqalar anbiyolar atbos bo'ladi. Unaqangi kattakonlar, ular odatda ish bog'iga yaramaydi ular. Nusrat rizq insonga nima sabab keladi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun hadisda ochib aytganlar. Ibghuni du'afa'akum deganlar. Ana bari zaiflar top kelar menga deganlar. Hamma zaiflar. O'shalar sabab Alloh taolo nusrat beradi degan. Xo'p. Alloh alam. Endi to'xtaymiz.